shunaqa ekspert yig'iladi, ular o'rnida test narsa statistikasi bo'ladi, savollar bo'ladi. Faqat bu markda bitta nima, bitta ham qat'iy sharti. Test variantida, test kitobida savollar qat'iy o'tish ketma-ketligida joylashgan bo'lishi shart. Osondan qiyin. Osonga qiyin joylashgan bo'lishi shart. Bookmarkda nima qiladi? Qarang, ekspertga aytiladi. Mana test variantimiz bo'lsa, xatchoq qo'yib, mana test kitobimiz, qo'liga test kitob berildi. Xatchoq qo'yib chiqing deyiladi. Misol uchun qayerda oson. Eyni nimasi deydi-yu, bahosi aytdik. Mana deylik, mana otondan keyinga qarab joylashyapti. Mana qayerda deylik, B-ni bahosi tugaydi-yu, A-ni bahosi boshlanadi. Qayerda masalan C-ni bahosi tugaydi-yu, B-niki boshlanadi. Xatchoq qo'yib chiqing deydi. Ya'ni mana bunchagacha yetgan bola, demak, C-ga loyiq ekan. C bahoga, ya'ni 3 bahoga. Bunchagacha yetgan, mana bu oralardagi tushgan bola 4 bahoga. 4 ga loyiq ekan. B bahoga loyiq ekan. Qarang, bu yerda bitta narsaga e'tibor beriladi. Mana boyagida yana bir profil turinadi. Ya'ni masalan A talabga javob berish kerak bo'lgan bola nimalarni qilish kerak, nimalarni bilish kerak, profil yaratib olinadi. Nima qilinadi? Qarang, probability index qilinadi-da. Ehtimollik indeksi. Probability index, ehtimollik indeksi. Boyagi xatchoqlar shunaqa, ya'ni boyagi nimalar, chiziqlar shunaqa joyga qo'yiladiki, qarang, masalan o'sha mana mana bu savolimga, mana o'rtadagi o'sha variantni ikkiga bo'lib turgan savolimda, mana o'rtada qaysi chegarada qaysi savol turibdi? Bu savol varianti bo'lyapti. U yog'i B, bu yog'i A. To'g'rimi? Mana mana shu indeks, mana shu savolga deylik, voyaga nechidir foiz qoladi? Masalan 67% bo'lsa, deylik mana bu osonroq mana bu savolni deylik yetish ehtimoli 50 bolaniki 67% bo'lishi kerak. Mana bu savolda esa mana undan mana bu savol undan oldingi savolni yetish ehtimoli yetishmaslik ehtimoli esa 67% bo'lishi kerak. Yetish o'rtada nima turibdi? Qaysi chegara savol turibdi, to'g'rimi? Chegaradan keyingi savolda mana 50 kategoriyaga tushgan bolamni yetish ehtimoli 67% bo'lishi kerak. Chegaradan oldingi savolda B-lik kategoriyaga tushgan bolani yetish foizi 67% bo'lishi kerak. Ikkinchisi, qarang, kontrakt tekshiruv deyiladi, mana ekspertlar yig'ildi. Ekspertlar aytilishi kerak. Ekspertlar odatda bunda bu metodda ekspertlar dars beruvchi o'qituvchi bo'lishi kerak, lekin testologiyadan xabari bo'lishi kerak. Yig'ildi, misol uchun mana 15 ta fizikni yig'dimda, ular dars beradigan gruppadagi o'quvchilarni menga ajratib bergin dedi. Masalan, mana bu 5-lik bola, mana bu 4-lik bola, mana bu 3-lik bola, mana bu 2-lik bola. Misol uchun 15-20 ta fizikni yig'di. Ularni dars beradigan sinflardagi bolalarni ro'yxatini oldimda, har biriga boyagi nima xarakteristika beryapti, menga har fizik xarakteristika beryapti. Mana bu fizikani 5 ga biladi, mana bu fizikani 4 ga biladi, mana bu fizikani 3 ga biladi. Har bitta bola bo'yicha shunaqa narsa qilinadi. Keyin nima qilinadi? O'sha bolalarga test beriladi. O'sha bolalarga test beriladi, testning natijasi ko'riladi. Natijasi ko'rilganda, masalan, 5-lik bola dedi, kimdir 5-lik bola dedi. Mana o'sha 5-lik degan bolalarni gruppasi shu testni nechtagacha yetishyapti shu testni. Mana fizik, voyagi fiziklarimiz 5-lik degan bolalari shu testni nechtagacha yetishyapti. 4-lik degan bolasi nechtagacha yetishyapti? 3-lik degan bolasi nechtagacha yetishyapti? O'sha test. O'shani nimalari olinadi-da, ko'rsatkichlari olinadi-da, o'sha o'tish ballari qilib belgilanadi. Ya'ni siz bu metodda qarang, bu metodda bir nechta o'tish balli qo'yilishi mumkin-da. Ha. 3 ni o'tish balli deylik, 4 ni o'tish balli, 5 ni o'tish balli qilib qo'yilishi mumkin, bir nechta qo'yilishi mumkin. Borderline group deydi, shunga yaqin, shunchinchini o'xshaydi, sal farqi bor. Borderline group degani borderline degani chegara degani. Bu chiziq, chegara chizig'i degani. Borderline chiziq, chegara chizig'i. Line chiziq. Ha, chiziq. Borderline groups degani boyagi ekspertlardan so'raladi. Sal, masalan, bu yerda endi ko'proq o'tdi, o'tmadi deganini tushuntiradilar-da, qarang.
so'raladi. O'sha minimum o'sha o'tish kerak bo'lgan bolalarni profil bolalarni menga bergin deyiladi. To'g'ri. Men misol uchun mana fizikada o'sha qanaqa bolaga fizikadan o'sha o'tish balini qo'ygan bo'lardingiz? O'shanaqa bolalarni menga bergin deyiladi. Va o'shalardan test olinadi. Va o'shalarni testdagi natijasini medianasi o'tish balli deb belgilanadi. Mana o'tgan safar ochiq savolni yopiq savollarni ko'rdigan. Qani yopiq savollarni plus tarafi shundaki, yopiq savollarni natijasini qayta ishlash oson. To'g'rimi? Qanaqadir shablonga solasiz yoki kompyuter tekshiruviga solasiz, o'sha ya'ni o'sha tekshirish natijasini hisoblab chiqish ancha oson. Lekin yopiq savollarni bitta katta minusi, qani yopiq savollar bilan ham mana boyagi kognitiv ko'nikmalarni yuqori darajasini tekshirsa bo'ladi. Lekin uning uchun test tuzuvchi juda ham bir kuchli mutaxassis bo'lish kerak. U yopiq savollarni shunaqangi bir tuzib olish kerak, o'sha savol orqali bolani fikrlashi, qanaqadir argument keltirishi, analiz, sintez ko'nikmalari, baho berish ko'nikmalari tekshira olish kerak. Uning uchun juda ham kuchli bo'lish kerak. Uni yopiq savol shakliga keltirish ancha qiyin masala. Uni ochiq savol degan osonroq. Ochiq savolni bitta plus tarafi yopiq boyagi yuqori darajadagi ko'nikmalarni tekshirish osonroq. Lekin uni tekshirish muammoroq. Odam tekshirish. Endi qarang. Ochiq savollarni tuzayotganda sizda bo'lsa aytdik, savollar haddan tashqari general, umumiy haddan tashqari spesifik bo'lmasligi kerak. Haddan tashqari xususiy ham bo'lmasligi kerak. Ya'ni qarang, yopiq savol tuzayotganda sizning xayolingizda qanaqadir shablon javob bo'lmasligi kerak-da, shu shablonga qarab tekshirmasligingiz kerak. Mana qarang, savol beryapman. Deylik, birinchi jahon urushini keltirib chiqargan sabablari nima edi? Bu savolni minuslari nimada? Ochiq savol, lekin men sizga aytganda diapazon keng, sabablar ko'p bo'lishi mumkin. Kimdir u sababni, kimdir bu sababni, kimdir boshqa bir sabab keltirishi mumkin. Kimdir bittagina sababni keltirishi mumkin, kimdir bir necha sababni keltirishi mumkin. Bu birinchi masala. Ikkinchidan qarang, savolda ma'lum qolyapti. Buni o'qigan bola siz undan faqat sababini kutyapsizmi yoki bu sababni izohini, qanaqa bu sabab o'sha birinchi urushning boshlanishiga olib keldi degan narsani ham kutyapsizmi yo'qmi, bola buni bilmaydi. Demak, sizning fikringizcha birinchi urushiga olib kelgan 3 ta eng muhim sabab nima? Bu sabablarni ko'rsating va bu sabablar qanday qilib urushga olib kelganligini asoslang. Demak, shunda qarang, baholash mezonini tuzayotganda, ochiq savol berayotganda birdaniga baholash mezonini o'ylang. Baholash mezonini tuzayotganingizda, demak, aytasiz, sababni to'g'ri ko'rsatgan bo'lsa, 1 ball beraman, misol uchun. Va uni asoslab bergan bo'lsa, deylik, qarang, asoslab berishda ham har xil bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Shunchaki fikr bilan asoslab berish mumkin, lekin yoki tarixiy faktlarga qaramasdan silka berib, asoslab berish mumkin. Demak, qarang, va mana bu deylik, mana shunchaki sababi sanadi 1 ball deyapsiz. Boyagi sabablarni izohlashga bir nechta gradatsiya berish mumkin. O'z fikri bilan izohladi deylik. Yana bir bor ilmiy tarzdan. Va deylik, tarixiy statistika keltirib yoki tarixiy dalillar keltirib izohladi 2 ball misol uchun. Demak, maksimum 3 ball berasiz. Shunda har bitta to'g'ri javobga maksimum 4 balldan bersangiz, shunda 4 karra 3 shunda 12 ball bo'ladi sizda. Mana sabab shunchaki sanadi bir bor. Uni o'z fikri bilan izohladi yana bir bor. Izohlayotganda esa lekin deylik, tarixiy statistika qanaqadir faktlar bilan bog'lab izohladi 2 ball. Masalan, izohlashga men maksimum 3 ball beryapman. 4 ball. Yo'q, 3 ta asos bu. 3 ta asos. 3 ta sababni keltiring, deyapman. O'sha har biriga 4 balldan bersam, shunda 12 ball bo'lyapti. Qarang. Qisqa javob talab qiladigan savollarimiz bor edi, to'g'rimi? Qisqa javob talab qiladigan, bitta so'z bir ikki marta qanaqadir raqam talab qiladigan nimalarimiz bor. Odatda ularni unaqa savollarga javob konkret bo'ladi. Sizni qo'lingizda shablon javoblar bo'ladi. Misol uchun O'zbekiston poytaxti savol shaklida qildingizda, bu yer qoldiringiz, bola Toshkent yozishi kerak. Boshqa narsa yozsa xato. Yoki tarixdan bo'lsa, deylik, O'zbekistonni SSR e'lon qilinganda poytaxt qaysi shahar bo'lgan? To'g'ri javob Buxoro. Birinchi Buxoro bo'lgan ekan, keyin Samarqand, undan keyin Toshkent. 6 oymi shuncha vaqt Buxoro bo'lgan ekan. Mana shunaqa qisqa javob talab qiladigan ochiq savol tuzilishi qaysi foydasi buzilgan? Bu nima degan narsada AQSh mustaqillik deklaratsiyasi imzolandi.
aniqmas bu yerda yil so'ralyaptimi, ya'ni sana so'ralgan bo'lishi mumkin. Yo'q, joy ham bo'lishi mumkin. Masalan, Filadelfiyada imzolandi yoki 1795-yilda imzolandi bo'lishi ham mumkin. Ikki holat bo'lishi mumkin. Birinchidan bu bola uchun aniqmas, nimani so'rayotganligingiz. Demak, men nima qilishim kerak edi? Yoki men bu yerda yilda deyishim kerak edi, yoki endi men shtatda yoki shaharda deyishim kerak edi. To'g'rimi? Bu bitta qoida. Yana bitta qoida qarang, bunaqa turdagi yopiq test savollarini tuzishi bitta qoidasi. Bo'sh joyingiz bor, yozadigan joyingiz. Iloji boricha o'sha gapni yoki savolni oxirida bo'lishi kerak. Oxirida boshlik o'rtasida emas. Demak, men buni perifraz qilishim kerak edi. AQSh mustaqillik deklaratsiyasi imzolangan shahar yoki imzolangan yilda ikkita nuqta qo'yib, nima berishim mumkin? Qo'yib yozadigan joy berishim mumkin. Yana bitta muhim qoida, men kecha kimlarning testlarini ko'rayotganda aytdim. Test qachon yuqoriroq darajadagi ko'nikmani, kompetensiyani tekshiradigan bo'ladi? Qachonki u aynan qaytirib bola uchun yangi material asosida bo'lsa, to'g'rimi? Esingizda bo'lsa, qoidani ko'rdik. Bola uchun yangi material asosida bo'lsa va yana bitta narsa, uni javobi tayyor holda qayerdadir yotgan bo'lishi kerak emas. O'sha savolning javobi tayyor bo'l, qayerdadir yotgan bo'lishi kerak emas. Nima uchun determinant testlar ayniqsa gumanitar fanda ayniq asosan xotirani tekshirishga qaratilgan bo'lib qolyapti. Chunki ular birinchi navbatda apellyatsiyani o'ylaydida, bola kelsa mana kitobni ochib ko'rsataman, mana bu yerda shunaqa yozilgan, shuning uchun bu to'g'ri javob degan gapni aytaman degani uchun u shunaqa nimada bo'ladi. Misol uchun mana qarang, deylik, Bulgakovni Master va Margarita asariga epigraf qilib, nima uchun aynan Faustdan satr tanlangan? Masalan, buni ochiq savol emas, yopiq savol qilib beryapman va variantlar beryapman. A, misol uchun A variant. Deylik, Bulgakov, deylik, Master Margarita asari syujetini Faustdan olganligi uchun. B variant. Допустим, из-за того, что он в образе, там, из-за того, что Булгаковский Воланд и Фаустовский Гетеский Мефистофель имеют много общего. Например, С вариант еще что-то, и Д вариант еще что-то, да? Смотрите, допустим, если вы хотите, чтобы этот тест проверил, насколько ученик может дать свое рассуждение о булгаковском произведении, значит, вот этот правильный ответ, который вы даете, он не должен быть нигде в его учебниках записан как есть. Он должен к этому прийти через мышление. То есть, допустим, вот вы задаете вопрос, почему это выбрано как это, да? Вот варианты. Должно быть так, что в тех материалах, которые ребенок читал, достаточно информации для того, чтобы прийти к этому логическому заключению. Но именно вот это, именно вот там не написано, ни в одном из учебников не написано. Так, вот так должно быть. Ана шу нәрсені хисобга олиш керек. Яъни тест тузаётганингизда, тестда шунақа тузишга ҳаракат қилинг-ки, китобдаги жумлани олиб, ўшани нима қилишмасда, ўшани асосида бола миясини ишлатса қанақа хулосага келиши мумкин эди. Миясини ишлатса, масалан, нимани ўйлаши мумкин, нима хулосага келиши мумкин, нимани qanaqa nimalarga, ayniqsa bu gumanitar fanlarda aniq bo'lmagan fanlarda juda ham muhim bo'lgan narsa. Psixologiya deydi, bu trade-off. Inglizchada trade-off degan nima bo'ladi? Inglizchada trade-off degan so'z bor. Trade-off degani kompromis. Psixologiya bu kompromis. Siz kompromisga kelishingiz kerak. Agar sizda misol uchun deylik tekshiradigan odamlaring soni 200 ta bo'lsa va sizga natijani bugun obeddan keyin e'lon qilasan yoki ertaga e'lon qilasan degan shart qo'ygan bo'lsa, siz demak sizga o'sha bu pallasi tezroq tekshirish pallasi bosib ketyapti va siz boyagi ochiq savol bersangiz bu nimani tez tekshirib natijani sifatiga ta'sir qiladi, to'g'rimi? Shuning uchun siz ko'proq yopiq testni berishga harakat qilasiz. Lekin o'sha yopiq testni ham shunaqa tuzish mumkinki, xotirani emas yuqori darajadagi kognitiv ko'nikmani tekshiradigan bo'lsa. Agar sizda vaqt begonaroq bo'lsa, misol uchun nimaga masalan oliy ta'limda, g'arb universitetlarida ko'p fanlar ochiq savollar yozamiz, o'sha esse savollari yoki kurs ishlari yordamida tekshiriladi. Shuning uchun boyagi yopiq test tuzayotganda ham shunaqa tuzish kerakki, u
javobi tayyor holda qayerdadir yotgan bo'lishi kerak emas-da, ertaga operatsiya kelgan bolaga mana ko'rsataman, to'g'ri javob mana shu deb boshiga uraman degan narsa bu xayolni tez tutish kerak emas. Spetsifikatsiyadan kelib chiqadi va sizning maqsadingizdan kelib chiqadi. Siz nimalarni tekshirmoqchisiz? Masalan, berak mana bu narsani bilishi ham kerak, bu muhim deysiz, demak buni kiritasiz. Mana bu narsani qila olsam, mana bunda asoslar olsam, mana bu fikrlar olsam, o'sha spetsifikatsiya tuzgandan keyin sizga aniq ko'rinadi. Nechta savolingiz? Berak shunchaki bilimni tekshiryapti, nechta savolingiz yuqoriroq narsani tekshiryapti. Zarbat savollar. Asosan shu. Savollar bormi? Bugungi mavzu bo'yicha, umuman o'tganlarimiz bo'yicha sizda qanaqa savollar, tushunmovchiliklar, muhokama qilish kerak bo'lgan joylari bor? Shu 4 kunlik, 5 kunlik seminarimizni, treningimizni oxir mantiqiy yakuniga yetib keldik. Umid qilamizki, u bilan to'xtamaymiz. Umid qilamizki, hali bundan keyin balkim qaysidir mana 4 kun, 5 kun davomida ko'p narsalarni baribir yuzaga ko'rdik, chunki unchalik chuqur kirishga vaqt, boshqa jihatdan ko'p cheklovlar bor edi. Umid qilamizki, keyinchalik balki qaysidir mavzularni olib, uning ichiga yana ham chuqurroq kirib, yana ham batafsil o'rganib, hali ishlarimiz sizlar bilan davom ettiramiz degan umiddaman.